vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh tushimda amakim akamni shoshilib juma namoziga ketayotganligini ki ko'rdim so'rasam qiyomat boshlandi dedilar men ular bilan namozga bormadim osmonga qarasam bulutlar qora saqishdek qorayib ketgandi keyin juda ko'p sonli odamlarga yo'liqib ular bilan jang qilibman meni o'ldirishdi işte. tushimda bo'lsada o'limni yoqimli his qildim debdilar alloh meni kechir dedim dedilar keyin o'sha amakilari va akalari vafot etgan hayotda ya'ni birin ketidan vafot etishdi debdi ya'ni tushdan keyin demak tushizda amakingiz va akangiz shoshilib jumaga ketayotganligi bu ularni janozasi bo'lgan juma odamlar to'planishi bilamiz janozaga odamlar to'planadi qiyomat boshlandi deganligi ham ularni o'zlarini kichik qiyomatlari kelgani ya'ni o'lim siz ular bilan namozga bormaganingiz esa sizda hali ajalingiz yetmagani osmonda qora bulutlar ko'rganingiz keyin juda ko'p odamlarga yo'liqib ular bilan jang qilganingiz bo'lsa bu hayotda qolishingiz albatta hayotdasiz hozir mana osmondagi bulutlar bo'lsa zalolat ramzi odamlar bo'lsa o'sha zalolat sohiblari ular bilan jang qilishingiz bo'lsa hayotda qolib hali ko'p osha botil ahliga kurashishingiz aynan bu haqiqiy jang bo'lishi shart emas inson o'zi hayotda kurash uchun yashaydi ya'ni iymon bilan kur o'rtasida haq bilan botil o'rtasida jang uchun yashaymiz shu uchun dunyoga kelganmiz o'zi so, so. biz kim amali go'zalligini bilishligi uchun olloh sizlarni yaratdi degan qora saqichdek bulutlar ko'p odamlar bilan yo'liqib janglar qilinishi ya'ni dunyoda hali yashab siz amal qilishingiz kerakligiga ishora endi ular sizni o'ldirgani bo'lsa buni ikki xil tavbil qilish mumkin haqiqiy jang bo'lsa agar haqiqiy o'ldirishligi ham agar haqiqiy jang bo'lmasa ular sizga beradigan zarari u e, zarari sizni ollohga qaytarishi o'lim chunki aytdik ollohga qaytarish keyin shuning uchun ham man yoqimli hisni ko'rdim deyapsiz o'limni hissini bu allohga qaytgandagi inson alloh bilan munojatdagi halovati ya'ni shu narsalarni ko'rgan bo'lasiz allohu alam